Bilasizmi, futbol tarixida Pepedan ham odobli va kamtar yigitni topish juda ham qiyin. U buni maydonda ko'p bora isbotlagan. Keling, shularni to'rtta fakt bilan ko'rib chiqamiz. To'rtinchi fakt. Pepe Messining qo'lini chaqmoqchi bo'lgan hasharotni ko'rib, uni o'ldirgan. Ha, to'g'rida, u Messini juda ham yaxshi ko'radi. Uchinchi fakt. Eden Azar jarohat olib kasalxonaga yotqizilganida Pepe uni yolg'iz qoldirmaslik uchun ukasi Torgan Azarni kasalxonaga yuborgan. Bu uning qilgan eng oddiy yaxshiliklardan. Eng qiziqlari hali oldinda. Ikkinchi fakt. Muxlislar futbol tomosha qilishdan zerikib, UFC jangini ko'rishni xohlaganlarida Pepe ularni xafa qilmagan. U bir futbolchini maydonda yiqitib, ikki marta tepgan. Keyin esa boshqa futbolchi yaqinlashganida uning yuziga zarba bergan. Bu haqiqiy UFC, shunday emasmi? Birinchi fakt. Pepe Dani Alves sud va qamoqda qiynalishini bilib, uning hayotini erta tugatishga uringan va 2012-yilda unga zarar yetkazishga harakat qilgan. Lekin afsuski, Dani bu yaxshiliklarning qadriga yetmagan. Ha, azizlar, Pepe rostdan ham aqlli va hushli yigit. Agar siz Pepedan ham esli hushlilarni bilsangiz, kommentariyada yozib qoldiring.